Menga Sherbekxonni topinglar. Mana turibmiz, odam chiqarmikan. Bu kimlar bular? Xan, hammasi Xan Semirdan. Bekxon, voy men urib oldi. Nima qilaman? Nima deyishmoqchi bular menga? Bular menga nima deydi? Hammasi urib olgan meni. O'tir mashinaga dedi. O'tirakchi bular men qayoqqa olib borarkan? Bular banditlarga o'xshaydi. Meni urib ketgan odamlar bo'lmasin-da. Voy. Ketdik. Bizni olib ketyapti. Qimmat zo'r mashinalarda. Qayerga boramiz ekan? Borgandan so'ng videoni davom ettiramiz do'stlar. Get rid of the police. What do you think of that, Al? This is my perfect victory. That's right. I win. Akalar, uzr kechiringlar. Sherbekxon, seni kechirdim. Rahmat akalar, hamma aytganlaringizni qilaman. Ayting sizlar shartlaring. Sherbekxon, sen questlarni bajarsang 100 ming beraman. Rahmat, men unda. Hello, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Sherbekxon. Bugungi videomizda ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz do'stlar. Hammanglar videomiz yoqayotgan bo'lsa, serialimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling do'stlar. Bugun videoni boshida ko'rganlaringizdek hamma questlarni bajarishga harakat qilamiz do'stlar. Mana hozir shu questni bajaramiz. Pivo zavodda ishlaymiz. Mana keldik va ishga joylashdik. Mana bitib ishlaydi. Hozir 2x yongan. Bitta ishlab chiqarsak, bitta pivo ishlab chiqarsak 960 rubl beradi. Mana hozir 5 sekund kutamiz. Dalay tugmasini bosamiz, yana yoqish knopkani bossak, yashil bo'lgandan keyin yana 9 sekund sanaydi. Kutamiz va tayyor. Endi bu o'dishga solsak bo'ldi. Mana shu deb 10 ming so'mgacha ishlaymiz va bugundan keyin videoni davom ettiramiz. Mana 10 ming ishladik do'stlar. Ishdan bo'shash, pivo zavodda ishlash uchun medkarta kerak bo'ladi. Biz medkartada oldik. Eslaringizda bo'lsa, zakonchilik 11 ta qilibman. Zakonchilik tugmasini bosamiz va ishdan bo'shaymiz do'stlar. Keyingi zadaniya mana keldik. Keyingi zadaniyamiz военный bilet olish bo'ladi. Kirib olamiz. Mana shu o'qlarni shu yoqqa olib kelamiz. 20 ta olib kelamiz. Bizga 10 minut vaqt beradi. Mana shu tarzda va keyin uni bo'lgandan so'ng, ya'ni kraska sepish zadaniyasi, u ham военный bilet olgandan keyin, o'q tashib bo'lgandan keyin beradi. Bunga ham 8 minut vaqt beradi. Mana shu deb 5 ta yoki 6 ta tochkaga borib to'shlaringiz kerak do'stlar. Mana menga o'xshab do'stlar. Bu video qisqacha tushuntirib ketyapman. E'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, video cho'zilib ketmasligi uchun mana shu tarzda ishlaymiz do'stlar. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling. Promo kodimiz esingizdan chiqmasin. O'zbekiston promo kodi. 3-level bo'lsangiz XP va 3 kunga har xil turdagi mashina, gelik beradi. Mana военный bilet olindi. Chiqamiz va invertorni bosib, qizil qog'ozimni военный bilet bossak, mana военный bilet olingan, pechatlar qo'yilgan. Mana YouTube Sherbek. Mana yopdik. Endi keyin mana военный bilet zadaniyamiz bajarildi. Endi keyingi pravo olish ekan, uni ham bajarganmiz. Keyingisi taksichilik ishda 3 ta taksistlik qilishimiz kerak ekan. Qani endi taksiga o'tirib, taksi parkka ketamiz. Go!
Mana do'stlar, bu brat men mashinam buzilib qoluvdi. Taksi parkka chop boryapti. Yangi o'yinchiman dedim. 100 ming so'm pul ham berdi qo'limga. 144 ming pulimiz bo'ldi do'stlar. Mana hozir taksistlik zadaniyasiga borib videoni davom ettiraman. Mana do'stlar, taksiga keldik. 3 ta zakaz bajardik. Ekranlaringizda ham chiqqan bo'lishi mumkin. Keyingi zadaniyamiz o'tsak. Keyingi zadaniyamiz kiyim olish ekan. Mana magazinga borib, любой magazin, Adijdaga borib 13 ming so'mga yoki 9 ta donatga kiyim olamiz va ketamiz endi. Keyingi zadaniyaga yo'l olamiz. Mana Adijda zadaniyamiz bajarildi. Keyingi zadaniya mexanik ekan. Mexanikka borib olib videoni davom ettiraman do'stlar. Sizlar ungacha like bosing, obuna bo'ling. Do'stlar, promokod 1 soat o'ynaganlaringiz uchun sizlarga men 3-o'rin bo'ldim. Mana 15 ming pul berdi va 50 ming pul ham olamiz hozir. Mana 50 ming pul ham 50 ming pulni ham oldik do'stlar. Endi yana zabrat priz qilib gelik olamiz 12 va mana turli 2 XP olamiz, chunki biz 3-o'rin bo'ldik. Endi biz har xil turda mashinalar bilan gelikni olamiz. Skin bizga shart emas hozircha. Mana 12 soatga gelik oldim va endi har xil turda mashinalarimiz qani ko'raylikchi nima tushadi ekan. Ko'raylikchi, na случайный avto 3 kunlik bosamiz va bizga BMW M5 E39 tushdi 3 kunga. Mana hozir ko'rsataman, mana ko'rishlaringiz mumkin. G65 bilan mana BMW 39. Mana do'stlar, mexanik mashinasini arendaga olamiz va birinchi bo'lib bitta yaqin oradagi zapravkaga boramiz. Ya'ni gaz quyish shoxobchasiga borib hozir kelamiz va join deb yozamiz va beriladi. Biz olganmiz, shuning uchun men olganman, shuning uchun yana qaytadan ko'rsataman. Sizning shaxslaringizga ko'p yozib ishni boshlayverasizlar. Mana do'stlar, men otib tashlashdi. Yana ishdan otib o'lsangiz ishdan bo'shaysizlar. Mana men yana boshqatdan ishga kirdim. Boyagi join kodini terib 8 chatda ko'k tugma chiqadi. Mana chatda chiqdi. Mana isbotlar 3 ta zadaniya qildik mexanikdan. Mana do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetib, barcha questlarni bajarib bo'ldik do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing, obuna bo'ling. Promokod Panjara Uzbekistan promokodi esingizdan chiqmasin do'stlar. Yangi kirganlar uchun bonuslar beradi. 2x yangi ulgurib qoling sizlar. Hammaga xayr.